Bugun biz sizlarмен Olimpiada bag'ati bo'yicha bir esepga taldo жасаймыз. Әрине videoni boshlamay turib, tez-tez жүрек, fikr tirkelib, do'stingizga bo'lishni unutmanglar. Biz boshlaymiz, ketdik. Tirkelib olsangiz, like, kommentariy, fikr qoldirib bo'lsangiz, biz boshlay. Qarangizlar, bizga ne deydi? Har turli materialdan jasalgan 3 bo'lik bir-birine jabstırilib, kompozitlik shar paydo bo'ladi deydi. Endi кейбір bo'liklar uchun ko'lamlar, tig'izliqlar және massalar suratda ko'rsatilgan. Bundağı жалпы massani biz m deb olsak bo'ladi ekan. Ya'ni ko'rib turganlaringiz bu ulkan m. Mana. Және ko'lamni v deb olamiz. Endi bizga aytadi, o'sha yerdagi sharning o'rtacha tig'izligini tap deydi. Demak, o'rtacha tig'izlikning formulasi bizde negizgi formulamiz, ол әрине жалпы massani жалпы ko'lamga bölemiz deganmiz. Olay bo'lsa biz ne isteymiz? Qarangizlar. Birinchi bo'lib жалпы massani topamiz. Жалпы massa deganimiz m1, m2, m3 degan so'z. Demak, m1 deganimiz nega teng deydigan bo'lsak, tig'izlik 1 men ko'lam 1 ga teng. m2 deganimiz tig'izlik 2 ko'lam 2. Demak, m3 deganimiz bu bizde tig'izlik 3, ya'ni ko'lam 3. O'rinlarına qo'yamiz. Ro 1 bizde 2/1, ya. Gram bo'lgan santimetr kuyunda qala bersin, barlig'i sonda ekan. Және onu ko'paytamiz. Ko'lam 1imiz mana bu yerda qarangizlar, жалпы ko'lamning jardisine teng deydi. Ya. Demak, onu biz былай qisqartsak bo'ladi qo'y. Dұрыс па? Sonda bizde necha chiqadi? 1/05 ko'lam chiqadi ekan. Kelesi ikincisini topamiz. Tig'izlik 2. Mana qarangizlar, buna ikinci bo'lik. Demak, ikincisi tig'izlik 2imiz bizde 1/8. Ko'paytamiz. Ko'lam bizde жалпы ko'lamning 4 bo'ldi, 4dan 1 bo'ligi. Сол кезде biz buna bu yerda qisqartатын bo'lsak, 18 bilan 4 qisqartamiz qo'y endi. Примерно ол bizde 0/45 ko'lamga teng bo'ladi. Al endi 3-chi massani topатын bo'lsak, ол bizde berilib qo'ygan ekan. Жалпы massa bo'lingan 4 ga teng deydi. Endi o'sini barlig'ini biz mana bu yerga qo'samiz, qarangizlar endi. 1/05 ko'lam qo'shilgan 0/45 ko'lam qo'shilgan m bo'lingan 4 ga teng. Dұрыс па? Demak, endi o'sini mana bu yerga жалғастырамын, qarangizlar. Ulkan m teng bo'ladi. Сол кезде qo'sатын bo'lsak, bizde 1/5 ko'lam qo'shilgan m bo'lingan 4 ga teng. Bu degan so'z bizde m azaytu m bo'lingan 4 teng bo'ladi 1/5 ko'lamga bo'lsa, mana bu yerga 4 dan beramiz. Sonda ne bo'lib tur bizde? 3m bo'lingan 4 teng 1/5 ko'lamga teng bo'lib tur, ya. O'sha yerdan biz endi neni topamiz? Qarangizlar. Massani topатын bo'lsak, sonda 4 ko'paytu 1/5 ko'lam bölemiz 3 ga. Ya'ni buni bizde жалпы massaga teng bo'ldi. Endi olib borib o'rniga qo'yamiz. Massaning o'rnina biz 4 ko'paytu 1/5 ko'lamda bölemiz aslida tushib ketadi 3. Ya aslında ko'lam bor. Ko'lamning ko'lami qisqaradi. Mana bu yerda bizde 3 bilan 1,5 qisqaradi. Mana bu yerda 2 qoladi, 2 men 4 qisqaradi. Сол кезде 2 gram bo'lingan bizde santimetr kubga teng bo'ladi ekan do'stlar. Ya'ni bugun biz sizlarмен жалпылама algan кезде Olimpiada bag'ati bo'yicha kelgan bir esepga taldo jasadik. Әрине sizlar uchun foydali bo'ldi degan o'ydamiz. Do'stingizbilan bo'lishib, mіндетті түрде fikr, like qoldirib o'tmangizlar. Esep taldo bizden, qo'llov sizlardan do'stlar. Kelesi videoda ko'rishguncha.